stick out of here again. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli musulmon birodarlar, Robbimizga hamd sanolar bo'lsin, alhamdulillah shu kunlarga yetkazganiga va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Muborak kunlarda, muborak Ramazon oyida Alloh taolo ro'zalaringni qabul qilsin. Amin. Zakotlaringni va ihsonlaringni Amin ya Rabbil alamin. Bugungi meni mavzuyim hadiya to'g'risi. Iltimoslardimki oxirgacha eshitinglar. Biznillah ajrini olasizlar. Va bilmagan musulmon birodarlarga yetkazdiringlar. Inshaalloh yana ham ajr olasizlar. Oxirgacha eshitishlaringni so'rab qolardim. Hadiya. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, hadislarida Tahadu tahabbu. Yani subhanallah bu hadiste manası ki subhanallah hadiye biringler sizlarda mehr oqibatlarini ochadi degan. Yani subhanallah agar biz bir-birlarimizga hadiye bersak mehr oqibatimiz baquvvat bo'ladi. Subhanallah. Ana endi musulmon birodarlarim har bitta narsani Alloh uchun qilishimiz kerak. Namoz o'qisak Alloh uchun, roza tutsak Alloh uchun, haj qilsak Alloh uchun, ehson zakot bersak Alloh uchun va hattoki hadiyalarni ham Alloh uchun bersak albatta ajrini olamiz. Bitta musulmon birodarimizni ko'nini ko'tarsak, uni xursand qilsak, qalbini ochsak hadiyalar bilan bu bir ibodat. Subhanalloh. Qanday hadiya? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadiya olganlar va hadiya berganlar. Hadiya berishlik bu sunnatlardan. Bir-birimizga hadiya bersak, mehr-oqibatli bo'lamiz. Qanday hadiyalar? Masalan, misvok hadiyaga kiradi, alhamdulillah. Misk, inshaalloh, misk va qalam. Va subhanalloh hadiyani har xil turlari bor. Kitob beringlar, daftar beringlar. Kimni qo'lidan nima kelsa. Subhanalloh. Ana endi subhanalloh musulmon birodarlarim mana yaqinda inshaalloh hayitlar boshlanadi. Onalaringga hadiya beringlar. Oilalaringga, qizlaringga, farzandlaringga, qarindoshlarga yetim bolalarga inshaalloh katta ajr olasizlar. Ana endi bizda bir xil insonlar qo'shtirnoq ichida bir insonlar borda hadiyani xatolari hozirgi kungacha bor. Aslo buni sizlar qilmanglar. Subhanalloh. Bu gunoh va bu harom gunohlarga kiradi. Qanday hadiya? Bir xillar to'y qilishadi, xonadonlarda to'y bo'lsin. Qanaqa to'y bo'lishdan qat'iy nazar, sunnat to'yimi? Kimlar qizini chiqaradimi? Kimlar kelin olib keladimi? Endi har xil to'ylar bor. Subhanalloh, mavnaqa insonlardan qo'rqinglar. Sizlar undaqa odamlardan bo'lmanglar, inshaalloh bo'lmaysizlar. Odamlar hadiya berishadi to'y qiluvchilarga. Qanaqa niyatda? Kimlar mablag' berishadi. Men mablag'da aytib o'tirmayman. Qancha mablag' berishidan qat'iy nazar, hozir men shu to'y egasiga shuncha mablag' beraman, ular bizga qaytaradi. Mana shu niyatda berishadi. Yo kimlar televizor berishadi. Kimlar mebellar, kimlar un olib keladi, yo gurunch hadiya deb. Qanaqa niyatda?
agar hozir men bularga olib kelib berdim, biz ham to'y qilsak, bizga ham olib kelib berishadi dedi. Ko'rdilaringmi? Undaqa hadiya bo'lmaydi. Mablag' berdingmi? Qanaqa hadiya berdim? Minnat qilmasdan va bergan hadiyangni yana qaytarib olaman shu to'yda egasidan deb undaqa niyatda bermanglar. Bu gunoh, bu harom. Hayron qolishlaring mumkin, nimaga bu harom deyapti deb. Hadislarda kelgan, itni hamma biladi, it, kuchuk. Shu kuchukda bir eng iflos bir qilig'i bor. Men shuni hayvonlarda ko'rganman. Hayvonlarda, asosan bu itlarda ko'rganman. Agar it yegan afqotini, yegan taomini qussa, yana o'sha qusqan narsasini yalab yana yeyvoradi. Bu itlarda, hayvonlarda shuna nimalari bor, iflos qiliqlari bor. Aningda subhanalloh, kim bergan hadiyasini qaytarib olsa, mana shunaqa niyatda, ana shu it yegan qayt qilib, yana o'shani yegan bo'lsa, shu bilan barobar bo'ladi degan. Shundan ehtiyot bo'linglar. Subhanalloh. Har bitta xonadonga kelin tushsa, baxtli bo'lib ketsin. Va qaysi musulmon birodarim buni mu'mina qizga uylangansa, baxtli bo'lib ketsin. Lekin qanday bir tushunmovchiliklar bilan qaysi bir oilalar buzilib ketadi. Alloh ularga sabr bersin. Keyin shuni orqasidan yana boshlanadi. Nimalar? Kuyov taraf qiz tarafga hadiya bergan bo'lsa, yo kelin taraf kuyov tarafga bergan bo'lsa, bizga berasanlar dedi. Hadiyani berdilaringmi Alloh uchun? Qaytarib olmanglar. Bu ham gunoh bo'ladi. Yo bir xil kelinlar biz bermagan narsalarni biz shuncha narsa bergandik, qaytarib beringlar dedi. Kuyov taraflarim Allohdan qo'rqinglar. O'shaning uchun musulmon birodarlarim Alloh taolo hidoyat qilsin. Qo'shnilaringda, akalaringda, ukalaringda, farzandlaringni xursand qilinglar. Tanishlarmi, tanimaysizlarmi, hadiya beringlar. Inshaalloh ajr olasizlar. Ajr ham niyatga bog'liq. Yaxshi niyat bilan beringlar. Subhanalloh. Kela musulmon birodarlarim, kimni ko'nini og'ritgan bo'lsam, kechiringlar. Har bittamizga Alloh uchun. Biz duo qilamiz. Sizlar ham bizni haqqimizga duo qilinglar. Men kimlardir bir Alloh yo'lidagi akalarimman, ukalarimman, kimlardir farzandlari qatoridaman. Albatta biz sizlarning haqqlaringizga duo qilamiz. Sizlar ham bizni haqqimizga duo qilinglar. Musofir yurtda yurgan musulmon birodarlarimda Alloh taolo o'zi asrasin. Amin ya robbil alamin. Alloh taolo bu vaboni va vaboni va bu baloni olsin. Amin ya robbil alamin. Mana hozir ko'rib turganlaring Baytulloh. Odamlar juda ham kam tavof qilishyapti. Inshaalloh avvalgi ibodatlarga qaytamiz. Inshaalloh tavoflarda yana izdiham odamlar ko'payiladi. Yana umralar ochiladi, haj mavsumlari biiznillah. Biz duo qilaylik. As-sabru jamil. Sabr chiroyli. Va Alloh taolo sabr qiluvchilar bilan. Hozir musofir yurtda ko'p yurgan musulmon birodarlarim uyda ketishini kutishyapti. Karantinda sabr qilinglar. As-sabru jamil. Inshaalloh Alloh taolo sizga chiroyli hadiyasini beradi biiznillah. Alloh yo'ldagi akalaring va ukalaring baxtiyor mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah.